Bir kun o'tmay o'zingiz yalinib kelasiz. Olib ketgani kelsam, it bo'lay. Vau, vau. Qalaysan? Uch kundan keyin so'lib ketadi. Yangisi chiqqandan keyin narxi tashlab ketadi. Sovg'alaringiz yurakka yetadigan darajada gapirmayapti. Bitta radda bo'lmaydigani bor. Gapirmaydi, lekin his qildirib yuboradi. Nima ekan?